Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana yangi o'g'lig'imiz katta razmerdasi 3.10 ga 2.10 razmerda bo'ldi. Xudo xolasa bugun inshaalloh bozorga chiqishga harakat qiladi. Ertaga bozorga kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilib har xil ranglarda, har xil o'lchamlarda tayyorlab yasab beramiz. Bu ugolig'imiz narxi 3,5 million so'm. Ortidagi xonani qo'yib beramiz. Andijon shahri ichi доставка si бесплатный, boshqa viloyatlarga kelishli holida chiqarib beramiz. Мочалка lari 22 плотность, российский мочалка da bo'lgan, yangilik, сиденья lar keng ishlangan, bemalol yotsa bo'laveradigan. Razmerlari 2.10 ga 3.10 точный razmeri, 2,5 3,5 uylarga tushadi. Пуфик lari ham mana katta-katta ikkita. Kimga kerak bo'lsa nomerlarimizni описание qoldirib qo'yamiz. Bizni yo'qotmaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlardan bir don layk bosishni so'rab qolamiz.